بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qadrli aka-uka, yor do'st, opa-singil, birodarlar, Qo'qonda safarimiz davom etyapti. Menimcha biroz qarib qoldi safarlarimiz ham. Inshaalloh bugun ertalarga Toshkentga qaytish rejamiz bor. Hozir biroz bo'sh bo'lganimiz uchun bir internet maktabni ichida Wi-Fi bor ekan, shuni ulab suhbat qilmoqchi bo'ldik. Dildan suhbat. Safarlarimizda juda katta taassurotlar bor. Inshaalloh bu safar to'g'risida alohida suhbat ham qilarmiz. Endi savol-javoblar, mavzu, biror mavzu bo'lsa, inshaalloh gaplashib, suhbatlashib o'tirishga imkoniyatimiz bor. Vaqti borlar biz bilan o'tirib suhbatlashsa bo'ladi. Vaqti bo'lmaganlar keyinchalik bu qaydni ko'rish imkoniyati bor. Alisher Saydi degan birodarimiz: assalomu alaykum abror aka, qanday sizga savol bilan murojaat qilsam bo'ladi? Messenger'dan yozsam javob bermadingiz debdilar. Messenger'imda juda ko'payib ketdi savollar, ya'ni ko'p deganim Messenger'da ham savollar, botda ham ko'p. Vaqt imkoniyatimiz yo'lda bo'lib qolyapmiz, internet muammolari, texnik tarzda shu muammolarga uchrayapmiz. Imkoniyat topdi deguncha mana suhbatlarimizni qilishga harakat qilyapmiz. Savollar hozir shu joyga bering, inshaalloh ularni javobini bilganlarimizni amal qilib, ya'ni javob berishga harakat qilamiz. Xo'p, Doniyor Ali Ibrohim degan birodarimiz: assalomu alaykum. Umraga borgan odam bir borganda necha marotaba umra amalini qilishga ruxsat etilgan? Har bir umra amalida bir eshikdan kirib boshqa ikkitadan eshikdan chiqiladimi? Bu haqida chuqurroq ma'lumot bersangiz, Alloh ilmingizni ziyoda qilsin, debdilar. Umra amali o'sha ihrom bog'lanishi kerak bo'lgan mavqiflar bor, miqot deyiladi. O'shunaqangi mavqiflarda, miqotlardan kirishdan oldin umraga niyat qilib kirib, ihrom bilan kiriladi. Va bitta safarda aksar ulamolarimiz bir dona umra bor deyishgan. Bitta safarga borgan odam bir dona umra qiladi, sunnat shu. Endi boshqa bir umra qiladigan odam uni savobini kimgadir bag'ishlaydi qilish ma'nosida qilsa bo'ladi, lekin uzoqdan borganlar uchun eng afzal amal, eng afzal amal tavof. Tavofni ko'p qilish kerak. Tavof o'zi ham namozga o'xshaydi. Masalan, bitta tavofni niyat qilasiz, 7 marta aylanasiz, 2 rakat namoz o'qiysiz. Xuddi 2 rakat namoz o'qigandek. Bu ham savob amallardan. Endi umraning savobi, Qur'on tilovatlarining savobi, sadaqotlarning savobi, o'tganlarga bag'ishida qilsa yetib boradimi degan mavzuda alohida suhbatlar qilganmiz. Yana ba'zilar savol beryapti. Savol menga ba'zilar eshitishga imkoniyat topolmaydi yoki suhbat ko'payib ketgandan topolmay qolishi mumkin. Qur'on xatm qilish to'g'risida, xususan mana Rossiyalarda yashayotgan WhatsApp guruhlari bor, ya'ni yashayotgan musulmon o'zbek musulmonlarining WhatsApp guruhlarida shu ba'zi ayollarimiz, opa-singillarimiz, qizlarimiz xatm Qur'on qilishar ekan. Odat, oylik xatm Qur'on qilishib, tugagandan keyin yaxshilik bag'ishida qilishar ekan. Shuni bid'at, mutlaq to'g'ri ish emas deb ba'zi odamlar ixtilof ko'taryapti ekan. Ya'ni bu bid'at, o'lganlarga xatm Qur'on qilishlik joiz emas, ularga Qur'on yetib bormaydi degan mavzular mujtahidlar o'rtasida ixtilofli mavzu. Ya'ni ba'zi mujtahidlar yetib bormaydi degan Imom Shofiy rahimahullohga o'xshagan, lekin ba'zi mujtahidlar yetib boradi degan Imom Ahmad va Imom Abu Hanifa rahimahullohning mazhablariga ko'ra yetib boradi deyishgan. Bunga dalillari bilan keltirganmiz.
misol uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam otamning onamning nomiga haj qilsam shu haj savobi yetib boradimi deganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam yetib borishligi to'g'risida hadis aytganlar. Ulamolar aytadiki, hajni ichida qiroat Qur'on bor, hajni ichida sadoqatlar bor, hajni ichida namoz ibodatlar bor, bularning barchasini savobi yetib boradi deyaptilarmi? Demak, yakka tartibdagi namoz duolar ham, namoz ibodatlarning savobi ham, Qur'on tilovatlarining savobi ham yetib boradi deydi biz ulamolarimiz. Ixtilof qilmaslik kerak. Xatmi Qur'on qilib shu bilan mashg'ul bo'layotgan opa-singillarimizni undan ko'ra behuda narsa bilan shug'ullanmayotganlarni uchi katta baxt, katta yaxshi amallardan. Buni oraga kirib bu bid'ati deyu, noto'g'ri ish ediyu, undog'i deyu, mundog'i deyishlik to'g'ri emas. Siz o'zingiz bid'at deb bilsangiz, o'zingizni e'tiqodingiz, tushunchangiz, o'zingizni ilmiy salohiyatingizga qarab yuravering. Lekin uni yaxshi amal deb Qur'oni Karimni tilovatidan savob umid qilib, o'tganlarga savob baxshida qilishlik ni biz e'tiqod qilamiz, bor amallar deymiz va uni amal qilayotgan yaqinlarimizga bardavom bo'ling, qilavering deymiz. Umra ham shu, umrani bitta qilishlik afzal amal, ko'p qilinsa savobini baxshida qilish uchun qilsa bo'ladi. Har yangi umra uchun miqotga borib kelish kerak. Oysha onamizni masjidlari bor, eng yaqin Makkada miqotga borib ihromni yangilab keyin kelish kerak bo'ladi, umra qilish kerak bo'ladi. Lekin hali aytganimizdek, musofirlar uchun eng afzal amal Ka'bada tavof, tavofni ko'paytirish kerak. U joyda yashayotgan o'sha atrofga yaqin odamlar uchun eng afzal amal namoz, namozni ko'paytirish kerak. Borgan odam bemalol bo'lsa ikkalasini ko'paytirgan ham afzal. Chunki bir rakat namozga 100 ming rakat savobi beriladi Makkada. 100 ming rakat savob. 100 ming rakat namoz o'qiganlik savobi beriladi. Ba'zilar shuni ham boshqacha tushunarsan ekan, bir 2 rakat o'qisam 100 ming rakat namozimni qazosi ado bo'lar ekan deydi. Qazo emas u. Qazo ado bo'lmaydi. Qazoni o'qish kerak. U Makkada Ka'bada o'qilgan namoz 100 ming rakat namozning savobiga o'tadi. Ya'ni savob darajasi shunaqa baland bo'ladi. Xo'p. Jahongir Rixsiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, sizga savolim bor edi. Qisqa qilib beraman. Do'stimga ish taklif qildim. Undan pul, mandan mehnat. Foyda teng deb. U do'stim garovga narsa so'rayapti. Joizmi debdilar? Albatta joiz. Muzoraba shartnomalarida siz aytayotgan shartnomangiz muzoraba shartnomasi. Sarmoya tikayotgan odamning tavakkul hissasi kengayib ketadi hozirgi kunda. Chunki pul muhim ko'p o'rinlarda, ko'p odamlarda sarmoya yo'q. Sarmoyani tiksa, ish yuritayotgan odam ko'pincha zararga kirib ketgan paytida "Yo'q, men mehnatimga kuyaman, sen pulingga kuyasan" deydi. Asl shartnoma shu, to'g'ri. Lekin ish qilayotgan odamning qilayotgan mehnatini noto'g'ri yo'naltirsa, o'zini aybi bilan bir ishni qilib qo'ysa, aytilingan ishni qilmasdan turib zarariga uchragan bo'lsa, ana o'shunaqa paytlarda yo' ish men kuydim deb ketib qolish ehtimoli bor. Ish taklif qilayotgan odam biror narsasini garovga qo'ysa va garovga uni olib qo'yib turib, keyin pul bersa, ish qilayotgan odamni zotan puli yo'q. Garovga qo'ygan narsasini qo'ysa, qilayotgan ishiga mas'ul, ya'ni jiddiyat bilan yondoshadi. Meni pulim emas-ku, bu nima bo'lsa bo'lar deb ishlamaydi. O'zini aybi bilan bo'lib qolish ehtimoli bor. O'zini aybi yo'q, force major ma'nosida. Yonib ketdi, kuyib ketdi, suv olib ketdi, shunga o'xshagan narsalar ma'nosida bo'lsa, unda zararni sarmoyani egasi pul ma'nosida qoplaydi, ko'taradi. Anaqa ma'nosida mehnatga kuygan ma'nosida ish egasi kuyadi. Zararlar kimning aybi bilan bo'lsa, o'sha aybdor odam zomin bo'ladi. O'sha ma'noda muzorabaga pul berayotgan odam dar haqiqat garov so'rashlikka haqqi bor. Mustafa degan birodarimiz, zerikib qolmayasizmi ustoz Qo'qonda debdilar.
hiç zirikişke koyuşmayıptı. Şu Mustafa biraderimizi uzayam. Yine başka bir kitle kokallik yakşı biraderlerimiz. Bizi hiç yakşı manada tinç koyuşmayıptı. Gündüzü bilen kışlak mı kışlak, hanadan mı hanadan elhamdülillah ile yürüp biz. Keçesi bilen sohbet şu yarı dost biraderlerine didarı bilen yürüp biz. Kulaşka 4 saat 5 saat vakt diye yaptık. O gün pekte uyku yok. Zagar oluyor yapmış. Oftop kuyaş uyuyor yaptı. Elhamdülillah. Yok seri kişi yok. Elhamdülillah. Kamil Hocaev degen bir adamız. Ustaz Samadullah ismi hakkında malumat verseniz dediler. Samadullah degen isim. Eğer Samet manası bilen bulsa Allah'ın bir hacet ligi degen manası var. Abdussamad Abdullah bugün afzal idi. Samadullah ismini biraz birbirge izafası biraz Arap tiliden az yine bir haberlik manasını veriyordu. Yani buna kadar mana vermiyordu. İkide Allah'ın ismini birbirge izafa kılıngendeyi bu bugün. Allah, Allah'ın ismi celalesi, Samad Allah'ın ismi sıfatları da. Şemsiddin İsmetullah eftegen bir adamız. Namazı mükemmel bulmazdan okusa buladı mı? Bu saval bu gende de iştimaya kalıyordum, özür dilerim. Uzun namazını mükemmel kılıçlık için namaz okuşunu başlaş gerek. Çala kılaman mükemmel kısam ki okuyman degen adam adaşadı. Çünkü namazda 10.000'den aşık masala var. 10.000'den aşık masala var. Bu namaz okuyan adam asla sekin kılı bora uğradı. Bazı biz ustazlarımız bulardılar. 80'e kirgende 80 yaş atrafları da şu gapını işitken ben 12 yaştan oldun başlagenimiz namazı 8 yaşta başlagenimiz tahminen 70 yıldan beri namaz okuyumuz hadiram yenge masalası çıkadı deyişerdi. 70 yıl namaz okuyan adam uzunin 70 yıllık namazı tecrübesi de hem namazda yenge masalı koruyordu. Namazı mükemmel kısam okuyman degen adam o mükemmel hem kıl almaydı okuy almaydı. Çünkü mükemmel kılıç için yıllar gerek. Namazın farzlarını bilip, farzlarını kamil kılıç gerek, tecvidlerini kamil kılıç gerek, taharatlarını kamil kılıç gerek. Kiin tecrübe esasında küllük beş vakit namaz okula vurgenden kiin insanda namazıya nispeten kemalat hasıl bu baradı. İnsan bütün başlı ibadetlerinin merkezinde namaz duradı. Namazını mükemmel kılıp varsa ilim hem, takva hem, başka hem nerse, ahlak, adab, muamalat hem ise şu namazı merkezleşedi. Namaz kamil bu mesela kagen nerselerden ip üzüledi. Hem mesela ortadan, ki, ortadan kaçış degen fizikada kayda var. İp üzülse ortadan kaçıp getirdi. Yani merkezge kele almaya kaladı. Şunun için namazı itibar veriş gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki أول ما يحاسب العبد يوم القيامة هي صلاة فإن وجدت تامة قبلت هي وسائر عمله وإن وجدت ناقصة ردت هي وسائر عمله dediler. Yani bendenin ilk kıyamet gününde soruladığın ameli namaz buladı. Namazdan soruladı. İlk sahifemiz işte yelkemizdeki ferişte yazıyetken hesap kitaplarımızını birinci varağı da, birinci biti de namazdan soruladı. فَاِنْ وُجْدَ تَامَّةً Namaz mükemmel topulsa, bu mükemmel topulsanın bir kança manaları var. Yani namaz okuyanınızda layık hayatınız topulsa, namazınızın nüksalları bu mesela riyadan halı bulsa, fikhi kaidelerine amel kılıngan bulsa, namazını isten çıkarmagan bulsa, fakat cuma günü okup kalken peyde şap koymagan bulsa, fakat hayitke varıp kalken peyde namaz digendik, namaz kallar orası da bulmasa, bunlar hamesi nüksallı namazlar. Eğer kamil topilse, kamil degeni şu, yukarıda etken bir kançı sebepler var, yani manolar var.
Qubilat hiya namozi qabul qilinadi va sa'iru amalihi qolgan amallari ham shu namozga ergashib qabul bo'ladi. Namozi qabul bo'lsa, keyin boshqa amallarga o'tiladi, yo'g'i oson ketadi. Va in wujidat naqisatan agar namozi nuqsonli topilsa, ruddat hiya namoz unga rad qilinadi, qaytarib beriladi va sa'iru amalihi qolgan amallari ham unga qaytib beriladi. Demak, namozni boshlash kerak. Komil bo'lgandan keyin o'qiyman deyish noto'g'ri. Sekin asta to'g'rilab, to'ldirib boriladi. Abduvahob Xolmirzayev degan birodarimiz, assalomu alaykum domla. Dinga chuqur kirish nima degani? Ba'zilar dinga chuqur kirmaslik kerak deyishadi. Javob uchun rahmat deb. Dinga chuqur kirish degani, agar salbiy ma'noda nima degan ma'noni ifoda qiladi desangiz, u g'uluvni ifoda qiladi, g'uluv. La taghlu fi dinikum deydi Alloh taolo. Dininglarda g'uluvga ketmanglar. Bu bani ahli kitoblariga tegishli ma'no bo'lgan. Dinda g'uluvga ketish, chuqurlashib ketish o'zi buyurilgan ishdan o'ziga boshqa narsalarni yuklab olish. Tushunishi lozim bo'lgan ma'nodan boshqa ma'nolarga ketish, o'zi bilmagan mavzularga kirishib ketish. Bularning hammasi dinda chuqur ketish, dinda g'uluv ketishligini ifoda qiladi. Misollardan bittasi bani ahli kitoblar, ya'ni nasroniylar dinda g'uluvga uchrashgan, g'uluv ketishgan. Alloh taolo buyurgan ibodatni qilish o'rniga o'zlariga yangi vazifalarni qilib olishgan. Ramazon oyida roza tutish kerakmidi? Ular 40 kun ro'zaga kirib olishgan. Alloh taolo insonni insoniy faoliyatini nikoh bilan davom etishligini iroda qildimi, ular uylanmayman deb olishgan. Suv bilan cho'milish dunyo ishi, bundan o'zimiz tortishimiz kerak, shu taqvo deb mana shunaqa vasvas ishlarni hammasini dindan deb sanab ketishgan. Bularni hammasini Alloh taolo g'uluv dedi. Odamning tabiatida bor shu. Ba'zan ichida diyonat tuyg'ulari jo'sh urgan paytida ko'p ibodatlarni qilgisi kelib ketadi. Sahobalarda ham bo'lgan. 3 ta sahobiy payg'ambarimiz alayhissalomning uylariga kelib, muborak hujra-i saodatdan Oysha onamizdan so'rashgan, hujra-i saodatiga kelib. Payg'ambar alayhissalomning amallari haqida gapirib bering deyishganda, Oysha onamiz oddiy bir insonning hayotidagi amallarini gapirganlar. Vaqti kelsa uxlaydilar, vaqti kelsa ovqatlanadilar, vaqti kelsa roza, bo'lmasa namoz, ibodat, 5 vaqt namoz, shu narsani gapirganlarida 3 ta sahobaning ko'ngliga gap keladi. Endi bu zot payg'ambar alayhissalom o'tgan, ketgan hamma xatolari kechirilgan zot. Bu kishiga ibodat shart emasdi. Lekin bizda unaqa kafolat yo'q. Sen kechirilgansan degan qog'oz yo'q bizda, ya'ni kafolat beruvchi hech kim yo'q. Shuning uchun biz qutulish uchun nima qilishimiz kerak? Deb o'zaro o'zlarining diniy tuyg'ulardan kelib chiqib o'rtaga narsa tashlashadi. Ya'ni fikr tashlashadi. Bittalari aytadiki, men deydi, shu bugundan boshlab deydi, har kuni roza tutaman deydi. Umuman og'zimni ochib yashamayman deydi. Har kuni roza tutaman deydi. Yana bittalari aytadiki, men deydi, umuman ayollardan o'zimni uzoq tutaman. Nikohlanmayman, ayol lazzatidan o'zimni o'zim mahrum qilaman deydi. Uchinchilar aytadiki, men kechasi bilan uyquni o'zimga harom qilaman deydi. Faqat Allohga ibodat, sajda qilib chiqaman deydi. Bu gap payg'ambar alayhissalotu vasallamga yetib borganda, tezda sahobalarni minbarga atrofiga to'playdilar, masjidga chaqiradilar, xutba qiladilar. Xutba qilib aytadilarki, oranglarda Allohdan eng ko'p qo'rqadigan va Allohni eng ko'p taniydigan manman deydi. Taqvodor kim desa, eng taqvodori manman deydi. Lekin shu taqvodor bo'la turib roza ham tutaman, og'zim ochiq ham yuradi deganlar. Har kuni yil 12 roza tutmayman deganlar. Kechasi uxlayman ham,
ba'zan turib tahajjud namozlari, namoz ham o'qiyman deganlar. Men nikohli hayot kechiraman deganlar. Nikoh mening sunnatim, kim yuz o'g'irsa mendan mas deydilar. Qarang muhimligini. Haligi 3 ta sahoba dinda g'uluv uchun, ibodatni ko'paytirishlik uchun harakat qilib qolishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam darrov uni to'g'rilab qo'ydilar. Bir sahoba Makkani jazirama qaynoq issig'ida, Madinaning jazirama qaynoq issig'ida masjidning ustuniga borib, oftobga ko'chaga. Ya bir ko'chaga, oftob joyiga o'tirib olib, hech narsa yemayman, hech narsa ichmayman, hech narsa qilmayman, mana shu yerda oftobda turaman, Alloh uchun ibodat ma'nosida. O'zini bog'lab qo'yadi. Bir kuni xuntiradi, mazasi qochadi, shunda aytishganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, og'zini ochsin, oftobda turmasin, ichgan qasamiga kafforat to'lasin deydilar. U ham dinda chuqur ketyapti, Rasululloh uni mo'tadillashtiryaptilar. Islom shunday dinki, unga amal qilishlik bilan insonda qiyinchiliklar bo'lmaydi. Insonni qiyinchiliklardan qutqarib olib chiqadigan din. Rabi' radiyallohu anhu Rustam degan Iron imperatorining Ironning katta qo'mondonini oldiga borganda islomning asl ta'rifini aytgan. Aytganki, islom ummatini Alloh subhanahu va taolo butun yer yuziga nima uchun jo'natdi desa, li yukhrijal ibadat ibada min ibadatil ibad ila ibadati robbil ibad. Bu ummat islom ummati, biz bandalarning bandalarga qullik qilishdan qutqarib, shu bandalarni Allohga ibodat qilishga olib chiqish uchun kelganmiz. Bandalar bandaga qullik qilishlik juda qiyin masala. Qullik qilib turgan banda o'lib qolsa, yangi banda qidirish kerak. Allohgagina ibodat qilish bu eng oson yo'l va eng sharafli yo'l. Wa min dayqi dunyo ila si'atil oxira. Dunyoning tor mashaqqatli musibatlardan oxiratning keng tafakkurli ufqiga olib chiqish uchun kelganmiz. Ummat shu, bizning vazifamiz, musulmonlarning ishi shu. Dunyoni tor, biqiq, siqilgan hayotidan qutqarib, oxirat dunyo qarashida yashashlikka kelganmiz biz. Juda keng fikr, keng hayot uchun kelganmiz. Wa min jawril adyan ila si'atil islam. Boshqa tuzum, tushuncha, dunyo qarashlarining javri, zulmidan qutqarib, islom adolatini o'rnatgani kelganmiz. Deganlar, Robiya radhiyallohu anhu. Bu Rustamga aytganlar, Fors imperatoriga. Demak, islomga amal qilaman degan odamda takalluf bo'lmaydi. Sof tabiat bo'ladi. Borini gapiradi, boricha hayot kechiradi. Ustiga turli xil yuklarni yuklab olmaydi o'zicha. Mana hozir bitta misol o'zimizda o'tayotgan misol. Kunduzi bilan issiq, qaynoq ko'chalarda shu terlab, qorayib, oftob urib yuribmizda, yaxshi ham peshin vaqti bo'lganda peshin bor. Peshin vaqti bo'lganda bet-qo'limizni muzdek suvga tahorat olib, salqin masjidga kirib, peshin namozini o'qiyotgan paytimizda dunyoning mashaqqatidan Alloh subhanahu va taolo bizlarni masjidga olib kirib o'zini ibodatda rohatlantiryapti. Buni o'sha rohatni ustidan tajribasida o'tkazgan odam biladi. Min diqi dunyo ila si'atil oxira. Dunyoning tor mashaqqatli hayotidan olib chiqib o'zining keng, ulkan, bepayon oxirat dunyosiga olib kiryapti bizni. Kirakat namoz o'qigan paytingizda bilasiz buni. Demak, dinda chuqur ketish din bizga buyurmagan narsalarni bo'ynimizga olib olish bilan bo'ladi. Xulu deydi buni shariatda, Qur'oni Karimda ham, hadis shariflarda ham bor. Oldingi ummatlarning halokatga uchrashiga sabab bo'lgan unsurlardan bittasi shu g'ulu. O'zi loyiq emas, o'zi imkoniyati yo'q, lekin shuni qilaman deb sakrab ketish ham g'ulu. Iso alayhissalomni oddiy payg'ambar deyishlik haqiqat, Allohning o'g'li, Xudoning o'zi deyishlik g'ulub, haddan oshyapti.
payg'ambarlar vahiysini qabul qilib olgan millat Bani Isroil qavmi haqiqat. Lekin biz nima qilsak ham baribir jannatga kiramiz. Xohlagan zulmni qilaveramiz dunyoda deyish g'ulu bu. G'ulu. Va bid'atlar shariatda shariat asos qo'ymagan. Shariatning shoriyasi joriy qiluvchi zot payg'ambar alayhissalom aytmagan narsalarni o'zi dindan shariatdan deb o'zining zimmasiga yuklab olish ham g'ulu turlariga kiradi. Xo'p, Yusufjon Habibulloh degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim bor edi. Asr namozida jamoatga 4-chi rakatda qo'shilsa, qanday qilib yetkazib olsa bo'ladi? Eng to'g'ri yo'li qaysi? Hamma har xil aytishyapti debdilar. Qolgan 3 rakatni xuddi shom singari o'qiysiz. Shu afzali shu. Qolgan 3 rakat qolyapti-ku. Shuni shom, xuddi shomni o'qigandek o'qiysiz. Turasiz, mana imom salom bergandan keyin siz 1 rakat o'qib bo'ldingiz imom bilan. Turib subhanakallohummani o'qiysiz. A'udhu bismillah, Fatiha, bitta zam sura qilasiz. Rukuga, sajdaga borib turib, yana turasiz, o'tirmaysiz keyingisida. Yana turasiz. Yana a'udhu bismillah, Fatiha, zam sura qilasiz, o'tirib, qada o'tirasiz. Keyin turib 1 rakat a'udhu bismillah, Fatihani o'zini o'qiysiz, zam sura qilmasdan o'tirib salom berasiz. Shu afzali shu. Boshqacha aytganlar ham bor. Har kim o'zini ustozini aytgani qilgani yaxshi. Shu ham bor. Ali qori shu narsa shu ko'rinishi taklif qilganlar. Murahmed Maqsud degan birodarimiz aytibdilar. Assalomu alaykum ustoz. Qassob birodarlardan iltimos, hayvon homilasi qanchalik bo'lganda so'yib bo'lmaydi debdilar. Bunday taqiq yo'q aslida. Hayvonning homilasi falon yosh bo'lsa so'yib bo'lmaydi degan taqiq yo'q. Hayvonlarning barchasi biz insonlarning manfaati uchun yaratilgan. Biz uchun yaratilgan. Va xalaqa lakum ma fil ardi jami'a deydi Alloh taolo. Sizlar uchun har yer yuzidagi har narsani sizlar uchun lakum li lam bu manfaat ma'nosida. Sizlarning foydanglar uchun yaratilgan. Bizga o'shandan nima manfaat bo'lsa, o'shani iste'mol qilishimiz, so'yishimiz, foydalanishimiz mumkin. Homilador masalan barra deydi, Jizzax tomonlarida, Surxondaryo tomonlarida so'yib onasini qornidagi homilani olib, o'shani terisidan narsa tikadi. Insonga manfaati bo'lsa joiz u, bo'laveradi. Hatto fuqaholar o'rtasida ixtilofga sabab bo'lgan haligi fuqaholarning mazhablarini shakllanishiga sabab bo'lgan hadislarning rivoyatida bitta band bor. U band nima? Hadislarning o'qilish rivoyati. Foil qilib o'qildimi, maf'ul qilib o'qilyaptimi? Shularni rivoyat qilayotgan odamlar og'zakida qaysini o'qigan bo'lsa, shunga ko'ra ham ixtiloflar bo'lgan. Misol uchun Abu Dovudda bo'lsa kerak, Allohu a'lam. Homilador sigirni yoki homilador tuyani so'ygan paytida, homilador tuyani so'ygan paytida uning qornidagi homilasini ham so'yish kerakmi? Ya'ni halol bo'lish uchun. So'yish kerakmi? Yoki o'sha onasini so'yganlik bismillah Allohu akbar desa, bolasi halol bo'laveradimi? Mana shu fiqhiy mavzu bor. Shu fiqhiy mavzuda fuqaholar ixtilof qilgan, ixtilofning sababi hadisning rivoyatidagi o'qilish tartibi bo'lgan. Misol uchun bittasida matn ismini kim aytibdi ya? Ya'ni o'zbekchasi shu. Onasini so'yishlik bolasini so'yishdek. Onasini so'yish bolasini so'yishdir.
degan ma'noda o'zbekchasi. Nima degani? Onasini bismillahi Allohu akbar bilan so'ysangiz, bolasi halol bo'laveradi. Bolasini so'yib o'tirmaysiz, shunday yeyaverasiz degani. Shu ma'noni aytishgan. Nasb qilib o'qiganlar aytadiki, onasini so'yishlik hadis yo'q. Onasini so'yishlik bolasini ham so'yishlikni taqozo qiladi degan ma'noni berishgan. Onasini bismillah Alloh bilan so'ydingizmi? Uni bolasini ham halol bo'lishi, yeyishga halol bo'lishligi uchun bolasini ham bismillah Alloh bilan, Allohu akbar bilan so'yish kerak deyishadi. Endi naslni asrab qolish, naslni ko'paytirish, ko'proq kelajak avlod uchun kerak bo'lishligi u alohida mavzu, shar'iy nuqtai nazardan insonga manfaati bo'lsa so'yilaveradi, uni ma'lum bir yoshda so'yiladi.